Aziz vatandaşlar, dünya Özbekler öz tili dasturlarını devam ettiradi. Mihribon ve rahimli Allah namı bilen Bismillah deb bugünkü dasturumuzu başlayımız. Assalamu alaikum. Bugün 11 Dekabr 2021 yıl. Ona vatanımız Özbekistan'da cuma yakullanıp şambı tongi otayotgan şu mübarek damlarda biz siz bilen yana didar kurışıp durupmiz. Bugün aytadigan gaplarimiz juda ko'p bo'lgani uchun birdaniga maqsadga ko'chib qo'ya qolaman. Demak, biz kechagi dasturimizda Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari shtab tahliliy axborot markazi rahbari etib tayinlangan akamiz haqida gapirarkanmiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kim ekanligiga to'xtalgan edik. Demak, Shuhrat Sotiboldiyev Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i. Men Qashqadaryoda ijodiy safar bilan bo'lganimda va oldin ham Qashqadaryodagi ichki ishlar tizimidagi ba'zi adolatsizliklarni Kanadadan turib efirga chiqib aytganimda ham hamisha 2019-yildan e'tiboran Qashqadaryo ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlab kelayotgan Shuhrat demak Sotiboldiyev bizni tanqidiy chiqishlarimizga hamisha xayrixoh bo'lib juda bezbalezinna deydi. To'g'ri qabul qilib hamisha bizning tilga olgan mavzularimizni juda jiddiy sinchkovlik bilan adolat tarozisida o'rganib kelayotganligi uchun ham men bu kishini o'z o'rniga munosib Qashqadaryoda Temboli juda ko'p ishlar qildi bu kishi 2 yil davomida. Demak, Qashqadaryo ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Sotiboldiyev men o'tgan dasturimdagi o'zim yo'l qo'ygan kamchiliklarga izoh berib, keyin bugungi mavzuga o'tamiz. Kechadan oldingi kuni ham bir masalada men xato aytgan edim. Amerika prezidenti Jozef Baydenni men 70 yoshlik kishi deb avtomatik tarzda aytib yubordim, holbuki u 79-80 yoshga kirgan. Mana shu ikkita oydinlashtirishdan keyin demak, biz bugungi dasturimizni boshlaymiz. Va yana kechagi dasturlarimning birida men sizga Rossiya Kreml propagandistlari haqida gapirarkanman. Belarusiya prezidenti Lukashenko Dmitriy Kiselyov bilan uni Minskka Belarusiyaga chaqirib qilgan suhbati haqida gapirganimda Rossiyada bir guruh juda qimmat oylik oladigan bir oyda bir necha $100,000 ishlaydigan, bir yilda bir necha $1,000,000 ishlaydigan jurnalistlar borligi haqida gapirgan edim. Ular kimlar? Vladimir Solovyov, Olga Skabeyeva, Yevgeniy Popov. Olga Skabeyeva, Yevgeniy Popov er xotin, bular oboladigan teledastur ham Kremlning butun siyosatini rossiyaliklar ongiga, qalbiga, fikru zikriga shunday zabt etib qo'yadigan ko'rsatuvlar. Vladimir Solovyov ham, Yevgeniy Popov va Olga Skabeyevalarning ham nufuzi juda baland. Ular oladigan juda qimmat oyliklarga munosib. Buni eri yaqinda hatto deputat etib saylandi. Ana shular qatorida Yevgeniy Kiselyov ham bor. Bundan tashqari Margarita Simonyan, Russia Today va uni turmush o'rtog'i Tigran Kiyosayan bu NTV'da ishlaydi. Mana shular bugun demak Solovyov, Skabeyeva, Popov, Kiselyov, Margarita Simonyan, Tigran Kiyosayanlar Rossiyani eng boy va juda katta oylik oladigan jurnalistlari hisoblanadi. Ana shulardan biri Dmitriy Kiselyov Belarusiyaga kelganida juda og'ir bosiqlik bilan Lukashenko
huzurida paydo bo'lgan holatlar haqida men gapirgan edim. Demak, dasturimiz davom etadi. Endi aziz do'stlar, O'zbekistonda juda katta shov-shuvlarga sabab bo'layotgan bir voqea bu Qo'yliq bozorining ko'chirilishi bilan bog'liq. Ijtimoiy tarmoqlarda turli xil vahimali odamlar yo'lni to'sdi, Bektemirni o'rab olishdi, odamlar revolyutsiya qilyapti degan har xil ahmoqona gap-so'zlarga nuqta qo'yish kerakligini, ortiqcha vahima ko'tarilganlar qonun oldida javob berishini, odamlarni ko'chaga gijgijlamaslik haqida men jurnalistlarni yengilaligiga o'ch bloggerlarni ogohlantirmoqchiman. Davlat bilan o'ynashmaslik kerak. Hukumatning qaroriga binoan Qo'yliq bozori 17-yildayoq 4 yil muqaddam Toshkent markazidan Bektemirdan nariyoqqa ko'chirilish haqida hukumat qarori qabul qilingan. Va shuncha davr ichida juda kattakon bir joy tayyorlandi. Bu joyda men sizga hozir manzilini aytaman. Bu hamma bu to'palalar bekor qamalib ketish qoladi odamlarda 10 sutka, 15 sutka. Demak, buni qayerga joylashganini aytishdan oldim. Men nima sababdan Qo'yliq bozoridagi bu holat O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotini larzaga keltirgani haqida. Demak, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Shayxontohur tumaniga borganida Qo'yliq bozori, ippodrom va boshqa bozorlar atrofida sodir bo'layotgan nosog'lom vaziyat haqida, xususan ko'cha rekitorlari, ko'cha avtoritetlari davlatni o'rnini egallay boshlagani haqida 24 Rost telekanalida nashrida e'lon qilingan tanqidiy maqolalarga e'tibor qaratib, ana shu masalalarni ko'tarib chiqqan edilar. U kishini taklifi bilan O'zbekiston hukumati va davlatining prezident topshiriqlarini bajarish borasidagi dasturlari asosida Toshkent shahar prokurori Ulug'bek Qosimov va Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Aziz Toshpolatovlar o'tgan yakshanba dam olish kunlari demak, mana shu joyga borib vaziyatni o'rgangan edilar. Xo'p, endi Qo'yliq bozori qayerga ko'chyapti degan savolingizga men javob berar ekanman. Demak, Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumaniga ko'chadi. Bu nechi kilometr Qo'yliqdan bilmadim, meni bilishimcha 8-10 kilometr bo'lish kerak. Bu yerda juda katta tayyorgarlik ishlari 3-4 yildan buyon olib borilgan. Borsangiz ko'rasiz, 84 ta futbol o'ynaydigan stadionga teng maydon ajratilgan. 84 ta futbol o'ynaydigan stadionga teng, salkam 100 ta stadionga teng maydon. 3000 mashinaga parkovka, ya'ni mashina to'xtaydigan joylar. 2,5 mingta magazin va boshqa nimalar qurilgan. Qo'yliq bozori mana shu joyga ko'chiriladi. Bu hukumatni dasturlari asosida, qarorlari asosida. Umuman shu masalada juda ko'p odamlar ijtimoiy tarmoqlarda to'palon qilishyapti. Hukumatga va davlatga odamlarning noroziligini oshirish payida bo'lishyapti. Bu befoyda. Qo'yliq ko'chirilish kerak edi va nafaqat Qo'yliq poytaxtda odamlarni tinch erkin harakat qilishiga to'sqinlik qilayotgan barcha nuqtalar subyektlar ko'chiriladi. Mani taklifim bo'yicha Toshkent aeroportini ham poytaxtdan ko'chirish kerak. Biror bir Yevropa davlatida, hatto Moskvada ham aeroportlar shahar ichida emas. O'zbekiston hukumati bu haqda o'ylab turgan bo'lish kerak va nazarimda Toshkent viloyatining qaysidir behudud ko'chalarida bugun aeroportlar qurilayotgan bo'lsa, ne ajab. Bu meni shaxsiy fikrim. Toshkent aeroporti ham ko'chirilish kerak. Toshkent poytaxtdan uzoqlikda bo'lish kerak. Va yana meni taklifim, men yakshanba kunlari Sergelida o'tgan yakshanba kuni, ikki marta yakshanba kunlari Sergelidagi oshxonalarda o'tkazilgan amr-ma'ruflarda ishtirok etish uchun shu tomonlarga borganda
Sergilidagi moshin bozoridan aziyat chekdim. Juda ko'p soatlab o'tolmay qoldik. O'tayotgan joyga. Sergilidagi moshin bozorini ham tak tugi bilan yo'q qilib ko'chirish kerak Toshkent viloyatiga. Toshkent shahrini o'rab turibdi. Butun behudud maydonlarga ko'chirish kerak. Moshin bozorlari Toshkentdan chet joylarga ko'chirilishi kerak. Masalan, Kanada'da ham moshina auksionlari o'tkaziladi. Moshinalarni olib, moshin sotuvchi odamlar olib, maxsus o'zini moshin sotadigan firmalari bor odamlar uchun auksionlar o'tkaziladi. Ular hammasi Torontodan chetga chiqarilgan. 2 soatlab, 1 soatlab yo'l yurib borib, moshinani olib, keyin shaharga kelasiz. Toshkentda ham Sergelidagi moshin bozorini meni eshitib turgan O'zbekiston hukumati a'zolari o'ylab ko'rishlari kerak. Pamoyimi bu masala ham yuqorida muhokama qilinyapti shekilli. Chunki Sergelida moshin bozorini bo'lishi bu mutlaqo juda katta haligi noqulaylik tug'dirar ekan. Rayon markazlaridan bozorlarni, rayon markazlaridagi bozorlarni chetroq hududlarga ko'chirish haqida gap ketarkan, men kitob rayoni haqida bir og'iz gapirib o'tmoqchiman. Men yaqinda kitobga borganimda bu yerda bir tadbirkor yigit bor, Avaz ismli. Shu yigit meni bir joyga olib bordi. Rayon markazidan sal uzoqroq bir ancha katta bir maydonni bu vaqtida olib, do'konlar qilib ana shu yerga kitob rayon markazidagi bozorni ko'chirish kerakligi haqida 10 yildan buyon bong urayotganini, na rayon, na viloyat hokimlari bunga quloq solmayotganliklarini aytdi. Men u joylarni ko'zdan kechirib, bu joy ham kitob rayon bozoriga torliq qilishini, lekin har qalay kitob rayon markazidagi bozorga qaraganda kengroq ekanligini hisobga olib, men bugun rayon va viloyat yangi rahbari Murodjon Azimovga, agar lozim topsa O'zbekiston hukumatidagilarga murojaat qilmoqchiman. Chunki men kitob rayonidagi kolxoz bozorini shundoqqina ortidagi Furqat ko'chasida tug'ilib o'sganman. Hozir kitob markazidagi bozor bizni hovlimizgacha cho'zilib kelgan. Shanba bozor kuni na chiqib bo'ladi piyoda, na kirib bo'ladi avliya. Atrofda butun nimalar o'rab olgan. Mayli kitobda mol bozorlari qatta bir daryo bo'yida joylashgandir, uni aytmayman. Kolxoz bozorini kitob rayon markazidan Alisher aka Zokirov kitobda juda yaxshi hokimi bor. Men u kishiga bugun murojaat qilaman. Alisher aka, kitob rayon markazidagi bozorni yo'qotish kerak. U yerda bir guruh magazinchilar, savdo shoxobchalarini egallab olganlar to'polon qilaymiz. Davlat bilan hech kim o'ynash olmaydi. Qaror chiqaring, viloyat hokimini taklif qiling kitobga va hammasini avazda o'sha yangi qurgan tochkasiga o'tkazish kerak. Avaz aytdiki, agar ismidagi bular ko'chmasa, men Urgutni ko'chirib kelaman dedi. Mana shunaqa bo'lish kerak. Tadbirkor yigitlar juda katta pul sarflaganman dedi. Mana ko'rsatdi. Juda katta behudud go'shada u do'konlar qurib tashlagan. Rayon markazini yoki bozorni ko'chirish kerak, balkim torliq qilsa yana katta bozorlar ochish kerak. Lekin kitob rayon markazidagi bozor o'z o'rnida emas. Buni albatta birdaniga bugun men aytib erta ko'chirib bo'lmaydi. Bu uchun davlat byudjetiga, ali loyihalariga o'zgartirishlar kiritish kerak, tasdiqlatish kerak hukumatdan, rayon, viloyatlar. Bu juda katta zahmatli ish, lekin avaz 10 yildan buyon qurgan bozoriga rayon va viloyat rahbarlari e'tiborini tortolmayotganini aytadi menga. Men ijodiy safar bilan Qashqadaryoda bo'lganimda viloyat hokimi bilan bir necha marotaba bir piyola choy atrofida o'tirib gaplashganimda men bu gapdan bexabar edim. Avazda aybi o'sha payt menga aytmagan shu narsalarni. Men Zoir Toirovichni kitobga olib borardim. Mana markaz, mana bozor Zoir aka, mana bu avaz qurgan joy. Nima deysiz desam, u kishi ko'chirish kerak derdi. Shuning uchun ham men hozir yana bir karra rayon va viloyatning yangi rahbarlariga men yaqinda Norqobil Jalilning 60 yillik yubileyini o'tkazish uchun kitobga borganimdagina bu xabar topdim bu masaladan. Har oyiga u bir necha 100 ming dollar nalog to'layotganini aytadi. Ko'chmagan bozor uchun butun umrini va butun pulini shunga tikkan tadbirkor yigitlarni biz himoya qilmasak, davlat himoya qilmasa,
Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda olib borayotgan bu ulug'vor siyosatlar qayoqqa qoladi? O'ylaymanki, Alisher Zokirov, viloyatning yangi hokimi Murodjon Azimovlar 1-2 kun ichida kitobga safar qilib, men eshitdim Murodjon Azimov kitobda bo'lib, joylar bilan tanishyaptilar. U kishi viloyatda yangi hokim, o'zlari kitoblik. O'ylaymanki, bu muammolarni ham u kishi e'tiborga oladi va kitob rayon markazidagi bozorni borib ko'rib, bozor kuni, mana bugun shanba erta va avaz qurgan bozorni bo'mbo'sh yotgan juda ajoyib joyini ko'rib, u kishi ham ehtimol mana shu joyga rayon markazidagi bozorni ko'chirishimiz kerak degan fikrlarga borsa, ne ajab. Demak, Qo'yliq bozoridan kelib chiqib men bu gaplarni aytayapman. Yana bir karra eslataman, Qo'yliq bozorida to'palon qilib yurganlar, biz sizni tushunamiz. Ro'zg'oringiz o'tayapti, oila a'zolaringiz, bola-chaqalaringiz ro'shnolik ko'rib, endi bir 4-5 pul topamiz deganda bu bozorni ko'chirish haqida gapsiz bo'lib qolgani sizga yoqmas. Lekin hukumatda qarori bilan hisoblashish kerak hamma. Demak, Qo'yliq bozori o'rtoqlar O'rta Chirchiqqa ko'chadi. Qo'yliqdan hozirgi joyidan 8-10 km deb men eshitdim. Hali borib ko'rganim yo'q, lekin yaqin orada borib ko'zdan kechiraman. Demak, mana shunday voqealarni aytar ekanmiz, endi men Toshkent markazidagi aeroport va mashin nimalarini aytdim, Sergelidagi ularni ham iloji boricha ko'chirish kerak. Aytishim kerak, bu narsalar o'z-o'zidan bo'lmaydi, juda katta mablag' talab qiladi. Shuning uchun ham O'zbekiston hukumatı bu borada juda uzoqni ko'zlab ish qilayotgan bo'lish kerak. Lekin Qo'yliq bozorini ko'chirish to'g'ri qaror va bu qarorga hammamiz bo'ysunishimiz kerak bo'ladi. Ippodromlarni ham o'ylab ko'rish kerak. Ippodromga ham bir ubi narsa olgani aylanali sovuq bo'lib qoldi. Men yozda kelganman, palto, plashlar olish uchun men oilam bilan Qo'yliq bozoriga bordim. Dahshat. Tartib intizom o'ziga yarasha, lekin bozorlar ko'chalarga, aligilarga chiqib ketgan. Trotuar aligi mashin o'tadigan yo'llarga chiqib ketgan. Juda dahshat. Bu ippodromni ham bir o'ylab ko'rish kerak. Hukumat, davlat, o'sha ippodrom atrofidagi mutasaddi o'rtoqlar. Lekin puliz bo'lsa hamma narsa bor bozorlarda. Demak, bugungi dasturimizni eslatib o'taman. Biz firibgarlikka bag'ishlashga qaror qilganmiz. Firibgarlikka bag'ishlashga qaror qildik va unga oid gap-so'zlarni aytishdan oldin men yana bir karra Oliy sud raisi Kozimjon Komilovga va u kishining ikkita qanoti, biri matbuot xizmati rahbari Aziz Obidov, ikkinchisi Oliy sud nashrlari bosh muharriri Shodiqul Hamroyevlarga murojaat qilmoqchiman. Sizlar raisga aytinglar, Kozimjon aka sal nimasini yig'ishtirib olsin. Hayollari parishon u kishini. Men mana necha kundan buyon Toshkentda turib, 20 yil nohaq qamalgan, odam o'ldirmay turib, odam o'ldirdingsan deb hech qayoqqa qo'lim qo'ymasa ham urib-urib 20 yil berilgan. Bu endi Karimov davrida, mayli. Karimov davrida juda ko'p bedodliklar bo'ldi, lekin Shavkat Mirziyoyev davriga kelib, bu bedodliklar barham topish kerak emasmi? Kozimjon Komilovga aytmoqchiman. Men necha kundan buyon Toshkentda turib, to'palon qilyapman. Odam o'ldirmagan odam deb gapiryapman efirlardan. Siz nimaga sud raisi bo'lib Jizzaxga bormayapsiz? Koloniyaga kirib, agar haqiqiy sud raisi bo'lsangiz, meni chaqirib, bu yoqqa yuring qani, o'rtoq Xushov deb meni oboring, men bilan yurgiz kelmasa o'zingiz borib, Oliy sud raisiga aytayapman. Qamoqxonaga kirib, qani Ismat Xushov gapirgan bola bu yoqqa kelib, yoningizda sudyalar bilan savol-javob qilsangiz bo'lmaydimi? Qanaqa befarq, loqayd odamsizlar. Demak, firibgarlikka o'tishdan oldin men mana shu yerdagi firibgarlik haqida gapirmoqchiman sizga. Tohir Mamatqulov Jizzaxdagi qamoqxonada men har kuni telefonda gaplashib turibman. Unga sanksiya bergan prokuror muttahamni nomini aytayapman. Furqat Sattorov degan bir prokuror unga sanksiya bergan qamashga. Bu ketadi.
Çünkü Qashqadaryo kitob rayonida Hasan Ishtimirov degan meni juda ajoyib bir qadrdon akam bor. Bu kişi juda halol pokiza prokuror edi. Prokurorlar orasida ham halol pokiza odamlar bor bu dunyoda. Shuni bütün kitobliklar meni gapimga ishonishadi. Bütün Qashqadaryoliklar. Ana shu nima Hasan Ishtimirov soddalik qilib o'lmagan odamni bu o'ldirildi deb haligi tergovlarga ishonib qo'l qo'yib yuborgan. U odam Rossiyadan qattandir chiqib kelgan 6 oy 1 yildan keyin. Men tirikman akalarim deb. Hamma qamalganlar chiqib bu prokurorlar ishdan ketdi. Eng gullagan paytda ishdan ketdi. Bugun Hasan aka Ishtimirov meni ko'rib turgandir, u kishi Shahrizabzdagi xlob zavoddami qattadir advokatlik qiladi. Kitobliklar u kishini shu qadar yaxshi ko'rganlarki, shu kitobda uyjo qilib qoldi. Prokurorlar bir joyda ishlasa, uni ishdan olingandan keyin haydab yuborishadi. Tembaluk chiroqchidan borgan kitobga. Lekin kitobliklar uy-joy qilib shitta qoldi va u bugun kitobda yashaydi. To'ylar, ma'rakalarda boshida Hasan Ishtimirov hech kimdan haligi burunni qonatmagan. Ha, biroq bir choyga chaqirgan bo'lsa borgandir. Meni xudo rahmatli otam ham mana shunday odamlar prokuror bo'lish kerak Ismatjon. Qarang, buni ko'rgan odam dehqon deb o'ylaydi, derdi. Demak, ana shu Hasan Ishtimirov, men bu gapni mana bu Tohir Mamatqulovni 20 yil qamagan, qamashga asos bergan prokuror, muttaham prokuror, hozir ham prokuror ekan. Men shuni familiyasini aytayapman yana bir marta. Bosh prokuraturadagi o'rtoqlar, bosh prokuratura shaxsiy xavfsizligidagi adolatparvar rahbarlar, bosh prokuratura rahbarlari, kecha men dasturimni bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldoshev, u kishining birinchi o'rinbosari adolatli, diyonatli prokuror Bahriddin Valiyev va kadrlar boshqarmasining boshlig'i Alijon Abdullayevlarga juda katta minnatdorchilik bildirdim. Prokuraturada tozalash ishlarini shafqatsizlik bilan olib borayotganliklari uchun. Men bugun endi ulardan iltimos qilaman. Avval maqtash kerak qoida bo'yicha, keyin iltimos qilish kerak. Mana bugun men shulardan iltimos qilaman. Sanksiya bergan, odam o'ldirmagan odamga qamoqqa olinsin deb sanksiya bergan prokuror Furqat Sattorovni bir tekshiringlar. Bu qanaqa bu muttahamchilik? Va ikkinchisi, uni qamagan Jizzax viloyat sudyasi Shuhrat Xudoyorov, bu endi Kozimjon Komilovga taalluqli. Sizda ham bormi sobstvenniy bezopasnost? Sudyalarni halol pokizaligi bilan ularni hayotiga xavf tug'dirsa, shu bilan shug'ullanadigan, men kecha bosh prokuraturadagi xavfsizlik, shaxsiy tarkib xavfsizligi bilan shug'ullanuvchi boshqarma haqida gapirar ekanman. Hamma gapni to'g'ri aytdim, lekin faqat yana bir gap esdan chiqibdi. Ular nafaqat bosh prokuraturadagi xodimlarni o'g'riligi, halolligi, pokizaligi, nechta xotini bor, nechta o'ynashi bor, nechta mashina, nechta ko'chmas mulki borlarini tekshirib turadi. Balki ularni hayotiga xavf tug'dirilsa, ana shularni himoya qilish ham ularning vazifasiga kiradi. Mana shuni aytib qo'yishim kerak. Bu Oliy sudda bormi mana shunday xizmat? Bo'lsa qani bir marhamat yozing, Shuhrat Xudoyorov, Jizzax viloyat sudyasi, hozir ham sudya ekan. Qanday qilib bir odamni nohaq odam o'ldirmagan odamni qamoqqa tiqib bu sudyalar tirik yurish kerak, ozodlikda yurish kerak? Nimaga odamlar norizo bizdan? Jurnalistlardan adolat bor O'zbekistonda, prezident Shavkat Mirziyoyev siyosati ulug'vor O'zbekistonda degan jurnalistlardan nima uchun norizo xalq? Mana shunaqangi muttahamlar tufayli. Bular adolatni va diyonatni ko'ziga chub tiqib loyihalantirib turibdi vaziyatni, jamiyatni. Endi meni jahlim chiqqani, bu Tohir Mamatqulovni qamagan prokuror Furqat Sattorov, uni qamoqqa tiqqan sudya Shuhrat Xudoyorovlar qatorida uni advokati Aliqul Sariqulov degan bir, endi men buni muttaham deya olmayman, advokat bor ekan. Men unga aytdimki, Ismat Xo'shovga ayting, aybiz yo'q sizda, menga telefon qilsa, aybiz yo'qligini aytaman. Ey og'ayni, uni aybi yo'qligini men o'zim bilaman. Seni qanaqa advokatsan sen? Telefonlarini beribdi yana. Men senga telefon qilaman men. Sen aybdor-ku san, advokat bo'lib uni nech pulni oldingsan? Bu bolani. Qanaqa advokatsan? Endi haligi beparda gapni aytib yuborsam bo'lmaydi efirdan. Qanaqa advokatsan, jo'ra? Qamoqda o'tiribdi 10 yil bo'pti odam o'ldirmagan odam. Yana 9 yili bor buni bechorani.
Qanaqa advokatsan? İsmat Xushovga ayting, menga telefon qilsa, sizda aybiz yo'qligini aytamanmiz. Senga o'xshaganlarni advokaturadan yo'qotish kerak, aligini torta olish kerak. Sen menga endi aybi yo'qligini aytadigan bo'ldingmi? Qanaqa advokatsan, sen buni oqlab chiqa olmasang, O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lganiga 5 yil bo'ldi. Nimaga uxlab o'tiribsan? Karimov davridagi advokatsan. Qanday uxlayapsan kechasi? Seni himoya qila olmagan, sen uni advokatsan. Odam qamoqda uxlayapti, qamoqda yotibdi. Qanaqa advokatman, yana Ismat Xo'shovga ayting de, sen meni bilasanmi o'zi? Men senga telefon qilaman men. Advokatlarni etika, estetikasi bilan shug'ullanuvchilar qaysi tashkilot? Yo'qotilaman bunaqa advokatlarni. Haligi litsenziyasini tortib olish kerak. Qarang, sen kim bilan gaplashyapsan sen? Ismat Xo'shovga ayting, sizni aybsiz yo'qligini men aytib beramanmiz. Uyatsiz. Aliqul Sariqulov, advokat, buni vafsho advokaturada yo'qotish kerak. Buni bu jinoiy ish bo'lsa, men shaxsan o'zim shug'ullanaman, bu ariza yozaman, mana shu advokatni ham o'sha mana shu men o'qigan prokuror va sudyalarni yoniga pastga olib tushish kerak qamoqxonaga. Hali bular hammasi qamaladi. Xo'p, men Oliy sud raisiga murojaat qilyapman. Bugun O'zmetronomda Sergey Yishkov rahbarlik qilayotgan O'zmetronomda Oliy sud raisiga nisbatan juda qattiq tanqidiy material e'lon qilindi. Men pereskazivat deydi rus tilida. Mazmunni aytib o'tirmayman, O'zmetronomga kirsanglar, Kozimjon Komilov rahbarlik qilayotgan sud haqida odamlarning fikrini eshitasiz. Mahallam pardalab, ja u kishining hurmatini qilib o'tirmanki, mana shu yigitlarni u kishi chiqarsin. Men jurnalist sifatida talab qilyapman. Nezavisimiy komissiya tuzing, Kozimjon Komilov. O'tirman kabinetda. Va iloji boricha o'zingiz boring Jizzaxdagi o'sha qamoqxonaga. Nima bu Ismat Xo'shov Toshkentga kelib olib bunaqa to'polon qilyapti deb bir savol beringda o'zingizga borib uni bir chaqirib sudyalar bilan suhbat qiling. Uni mumkin emas qamoqda qoldirish odam o'ldirmagan odamni 97-chi statyalar bilan akajon yonimdagi kechasi qanday uxlaysiz dedim. Hammamiz uxlaymiz birga dedi. A ular bo'g'ib qo'ysa nima qilasiz buni? Odam o'ldirgan ular emas. Bu odam o'ldirmagan. Tohir Mamatqulov yana bir karra Oliy suddagi sog'lom kuchlarga murojaat qilaman. Aziz Obidov, Shodiqul Hamroyev, Kozimjon Komilovga kirib aytinglar, mana shu dasturimni qo'yib beringlar. O'tirmasin kabinetga, borsin u kishi. Bugun O'zbekiston o'zgardi. Agar meni mana shu dasturlarimni prezident ko'rsa, shu zahoti yo'q ishdan oladi Oliy sud raisini. Shuncha minbarlardan gap gapirayotgan paytimizda odam o'ldirmagan odamni qamoqda turishi men butun avtoritetim va butun o'zimni mas'uliyatni yelkamga olib efirdan aytyapman. Odam o'ldirmagan bu yigit. Qonun oldida javob berishga tayyorman. Mana shu yigit masalasida. Men uni Jizzaxda ijodiy safarda yurganimda birinchi marta ko'rdim. Men uni xolam, ammamning bolasi emas, meni qarindoshim emas. Men Kanadada yurganimda hali yig'lab menga murojaat qiluvdi. Akajon, sizni ko'rdim. Mingta jurnalistga murojaat qildim, hech kim aralashmayapti, qo'rqyapti deb. Bir aytdim, ikki aytdim, insof bormi sizlarda o'zi? Demak, men firibgarlik haqida gapirmoqchi edim. Firibgarlik juda ko'payib ketgan. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi va Bosh prokuratura xodimlari bilan umuman huquqni himoya qilish organlari bilan men suhbatlashganda ular Ismat aka keyingi paytda O'zbekistonda firibgarlik nimasi kuchayib ketdi deyishdi. Shuning uchun men hozir asabiylashdim. Men firibgarlik haqidagi dasturimni keyingi songa qoldiraman. Shuning uchun mana qarang bu prokuror nima debdi? Muttaham Furqat Sattorov. Uka debdi, bizda ham plan bor. Ko'proq odam qamashimiz kerak debdi. Men senga hali ko'rsatib qo'yaman qanaqa ko'proq odam qamashing kerakligini. Sen hozir qaysi rayonda, qaysi viloyatda prokurorsan? Menga bir telefon qiling. Qayerdasan, uka? Furqat Sattorov. Demak, keyingi dasturimiz firibgarlik haqida bo'ladi. U juda qiziq bo'ladi bu dasturimda. Men sizga oddiy odamlardan tortib hukumatni ichidagi rahbarlar ham firibgarlarni nimasiga tuzog'iga tushib qolganligi haqida ajoyib bir
suhbatlarını aytaman. Demak, kitobim taqdimoti 14-shanba, 14-dekabr kuni. Mana bugun shanbadan jumadan shanbaga o'tib, hademay tong otadi tashqarida. Bugun shanba, bozor, dushanba. Demak, 3 kundan keyin seshanba kuni ertalab soat 11da O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining majlislar zalida Smatxushovning prezident Erkatoyining sarguzashtlari yoki oqlanmagan ishonch qissasi memuar siyosiy xotiralar siyosiy memuarlar kitobining birinchi tomi e'lon qilinish munosabati bilan kitob prezentatsiyasi bo'ladi. Harakat qilamiz shu yerda qatnashganlarga bittadan kitob bepul sovg'a qilishga. Agar hammaga yetkazsak. So'zga chiquvchilarni men aytdim, ular hammasi hozir men yana qaytib o'qib o'tirmayman. Demak, so'zga chiquvchi bo'lsa oralaringizda ham keling. Sizlar viloyatlardagi men bilan uchrashmoqchi bo'lgan har kuni yuzlab xat yozib, telefonlar qilayotgan muxlis va muxlisalar, men hamma bilan uchrasha olmayman, lekin mana shu bugun seshanba kuni 14-dekabr soat 11da yozuvchilar uyushmasiga kelsangiz, men bilan uchrashib, bemalol shaxsiy savollar bo'lmi, bemalol ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, viloyatlardan kelayotgan muxlislarga men aytayapman. Gulzamon Akbar ro'yxat tuzayapti Telegramdagi Smatxushov muxlislari degan bir kanalda. Ana shu ro'yxatga kiritib qo'yishlaringiz kerak, chunki biz bilishimiz kerak. Qancha odam zalga va qancha odam 200-300 odam bemalol to'lishi mumkin bo'lgan zalda o'tkazamiz. Meni ko'rib turgan barcha o'rtoqlar birovlarga yetkazib, demak, bu masalani aytishlaringiz mumkin bo'ladi. Bugungi dasturimizni firibgarlikni demak, keyingi songa qoldiraman va bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Yana aytmoqchi bo'lgan, kadrlar masalasini bir og'iz aytmasak bo'lmaydi. Demak, kadrlar. Kecha men aytgan edim, O'zbekiston Adliya vazirining o'rinbosari Toshqulov janoblari Akbar Jo'raboyevich o'z vazifasidan ozod qilingan, lekin qayerga ishga o'tishini men podadan oldim chang chiqarib aytmoqchi emasman deydim, u kishi aniq bo'ldi. Toshkent Davlat Yuridik Universiteti rektori etib tayinlandilar. Biz u kishini kun yuragidan tabriklaymiz. U kishi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yurist, birinchi darajali adliya maslahatchisi, Toshkent Davlat Yuridik Institutini bitirgan, tajribali, halol, pokiza, juda yaxshi odam deb menga u kishi bilan birga o'qigan kursdoshlari, u kishining qo'lida ishlagan xodimlar telefon qilib aytib, juda o'z quvonchlarini mana shunday halol, pokiza odamlar ko'tarilayotgan jamiyatga yetdik Ismat aka deb bir o'nlab u kishining yaqinlari bizga telefon qilib quvonchlarini bildirishdi. Ayni paytda Dilshod Hoji Ahmedov, Dilshodjon Hoji Ahmedov suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari suv xo'jaligida kapital qurilish loyihalarini amalga oshirish agentlik bosh direktori lavozimiga tayinlandilar. Bunga qadar bu kishi Farg'ona viloyatida hokimning kapital qurilish sanoatni rivojlantirish va yana boshqa bir talay gap so'zlar yozilgan masalalar bo'yicha Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorovning o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan do'stimiz. Demak, Dilshod Hoji Ahmedov O'zbekiston Respublikasi suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari etib tayinlandilar. Boshqa tayinlovlar haqida biz keyingi dasturlarimizda hikoya qilamiz. Demak, biz Dilshodjon akani ham bunday katta ishonch bilan, prezident ishonchi bilan, O'zbekiston xalqi ishonchi bilan chin yuragidan tabriklaymiz. Bu kishiga ham Toshqulov janoblariga ham Akbar Jo'raboyevichga ham Dilshod Hoji Ahmedovga ham yangi lavozimda yangi muvaffaqiyatlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Demak, bugungi dasturimizni ham Abdulla Oripovning. Men har gal Abdulla Oripov demasligim mumkin, lekin kitob Abdulla Oripov kitobi. Men O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lganimdan keyin menga a'zolik guvohnomasini berayotganda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi, O'zbekiston senatori Sirojiddin Said menga guvohnoma bilan birga mana shu Abdulla Oripovning tanlangan asarlari, bir setka kitob mana sovg'a qildi. Shuni ichidagi Abdulla Oripovning tanlangan asarlaridan
Men okup bir yapan Abdullah kendi şiirlerine. Bulutlarga yondaş osmon ostida kiprikdagi yoshday turibdi dorboz qilichning damiday arqon ustida ko'zlarini yumib yuribdi dorboz odamlar odamlar qarang uni olqishlang qarang u naqadar ipchil va o'ktam bizchi eh ba'zi bir ko'zi ochiqlar iplab yurolmaymiz katta yo'lda ham. Bu bitta she'r. Ikkinchisi murojaatni tinglab. Qani ayt, maqsading nimadir sening? Nechun tilkalaysan bag'rimni ohang? Nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim? Nechun kerak rubob senga shuncha g'am? Eshilib, to'lg'anib İngranadı kuy, kaylardan tuğulmuş bu ahu faryat. Kim u yığlayatken navai miken veya may küçsü hayyam miken dat. Yeter ey çalgucu, bas kıl sazini. Yeter bas kuksumge urmagil hancar. Nahot ki dünyada şunca gam vardır. Agar şul munojat rost bolsa, agar aldamasa şu sovuq simlar, gar şul eshitganim bulmasa ruyo, sen odam emassan, dorsan tabiat, sen ona emassan, jallodsan dunyo. Eşilip, tolganıp, ingranadı kuy. Asırlar, gamini soylar, münacat kuyu. Şunday bolsa, gamnin uzge, kanday, çiday aldı iken adamzat.